Barchaga salom. Keyingi, ya'ni Daily Working in New State. Aynan Main Refinancing Rate. Ya'ni qayta moliyalashtirish operatsiyalarining asosiy stavkasi. Bu banklar, ya'ni Yevropa Markaziy Bankidan bir hafta davomida qarz olganda to'laydigan foiz stavkasi. Ular buni qilganda, ya'ni foiz stavkasi olganda pul qaytarilishini ta'minlash uchun garovni taqdim etishlari kerak. Xulosa, vertolyot yangiliklari qoida tariqasida yevro uchun salbiy bo'lgan stavkani oshiradi. Forex ko'proq soliq huquqlarga ega. Aynan bu yangilikni, ya'ni main refinancing rate'ni Forex Factory'da natijalarini ko'rishimiz mumkin. Misollarga o'tamiz. Main refinancing rate Euro. Misol, aynan 2023 yil 2 oy 2 sana. Aynan fevral, ya'ni 2 fevral kuni chiqqan natija foiz stavka, ya'ni stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Yevro uchun salbiy va yevro dollar pastga, ya'ni sell. Demak, kontekst bu yerda aynan BC holatda edi. Ko'rishimiz mumkin. BC holatining ichida, ya'ni ushbu yangilik chiqqan main refinancing rate aynan ushbu kunda hech qanday bir to'liq bir bias yoki bo'lmasam deylik order flow umumiy compression, ya'ni sessiyalar yechilishi yo'q, shunchaki trend davomiyligi. Aynan bu kunda biz uchun umumiy top tahlil muhim bo'ladi yoki bo'lmasam deylik ushbu kunni shunchaki skip tarzda o'tkazib yuborishimiz mumkin. Stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Ya'ni Dixi ham juda muhim rol o'ynaydi. Aynan konteksti. Yevro uchun salbiy chiqqan bo'lsa, demak, ya'ni foiz stavkalarga diqqatimizni jamlagan holda, ya'ni qaratamiz. Previous 2.50%, ya'ni 2.5% stavka chiqqan, ya'ni natijasi forecast kutilgandan ko'ra neutral, ya'ni 3%. Bu esa yevro uchun salbiy, ya'ni yevro dollar pastga ketishini, ya'ni sell trend davom etishini yoki bo'lmasam reversal holati kuzatilishi mumkin. Va bir nechta yangilik ushbu ketma-ketlikda chiqqan. İkinci misol. 2022 yil 12 oy 15 sana, ya'ni 15 dekabr. Main refinancing rate yevro dollar parasida. Stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Ya'ni yevro uchun salbiy helikopter, ya'ni vertolyot holati. Helikopter bu bilamiz, bozor aynan yangilik chiqqanda ma'lum bir likvidlar bo'lsin yoki bo'lmasa bias holatlari bo'lsin. Bu helikopter, ya'ni vertolyot holati aynan foiz stavkasiga juda ham bog'liq. Aynan main refinancing rate o'tgan, ya'ni misolga qaraganimizda ham ushbu neutral, ya'ni teng, ya'ni kutilgandan ko'ra past ham emas, yuqori ham emas, ya'ni foiz stavkasi 2.50%, ya'ni 2.5% chiqqan. Lekin previous, ya'ni o'tgan natijaga ko'ra ko'proq chiqqan, lekin kutilgandan ko'ra neutral, ya'ni oshmagan ham, tushmagan. Aynan ushbu holatda helikopter, sababi undan so'nggi yangiliklar, ya'ni demoqchimanki, ushbu yangilik chiqqanda bizda helikopter, ya'ni vertolyot holati bo'lgan bo'lsa,
Ondan son yani 15 minuttan son USD parası için yani dolar parası için yenilikler ketme ketliliği Core Retail Sales Empire State Manufacturing Index Retail Sales MM yani aylık neticeleri yani faiz stavkaları çıkan. Ondan son aynen main refinancing rate yangiligi helikopter vazifasını bajargan davom eli yani reversal holati shu yangiliklarda bo'lgan. Ya'ni main refinancing rate'dan so'ng. Uchinchi misol 2022-yil 9-oy 27-sana. Main refinancing rate. Stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Yevro uchun salbiy helikopter. Demak, ushbu holat, ya'ni kontekst nisbati bias holatda, ya'ni order flow deb o'sagan bo'ladi ushbu holatni va sell trend, ya'ni compression yig'indisi. Hech qanday bir likvidlar yechilishi yo'q yoki bo'lmasa deylik manipulation blokdan reaksiyalarni ko'rishimiz mumkin. Va CB reaksiya aynan trend bo'yicha narx ketmoqda. Aynan ushbu holat helikopter ya'ni CB holati undan oldingi ya'ni svechada ko'rishimiz mumkin, ya'ni high helikopter vazifasini bajargan. Umumiy helikopter yo'q, sababi kontekst reaksiyalarini ma'lum bir vazifa bajargandan so'ng ko'rishimiz mumkin. Aynan yevro uchun salbiy ushbu helikopter ya'ni natijalarga ya'ni diqqatni qaratadigan bo'lsak neutral ya'ni previous o'tgan natijadan ko'ra ko'proq lekin kutilgandan neutral holatda chiqqan ya'ni oshmagan ham tushmagan ham ya'ni kutilgandan. Ushbu holat biz uchun helikopter ya'ni vertolyot vazifasini bajargan. Undan so'ng qolgan yangiliklar chiqqan. Demak, 4-chi misolga o'tamiz. Ya'ni 2022-yil 9-oy 8-sana. Main refinancing rate. Yevro parasida misollarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Yevro uchun salbiy helikopter, ya'ni vertolyot holati. Ushbu holatda buy side ya'ni likvidlari yechilgan buy side likvid buy stop ya'ni likvidlarni demoqdaman. Ushbu holatda rate holatlari bor. Asosiy helikopter ushbu ya'ni umumiy likvidlar yechilishiga sababchi bo'lgan. Previous ya'ni natijalarga diqqatni qaratadigan bo'lsak, aynan previous 0.5% ya'ni yarim foiz natija ya'ni stavka foiz stavkasi chiqqan va forecast aktual neutral holda. Demak biz doimiy neutral holatlarni kutmoqdamiz va undan oshishi yoki tushishi ma'lum bir kuchli trendlarni kuzatishimiz mumkin. 5-chi misol 2022-yil 7-oy 21-sana. Main refinancing rate yevro misolida. Stavkaning oshishi quyidagilarni o'z ichiga oladi. Yevro uchun salbiy helikopter. Aynan ushbu holatda ham helikopter yuqori va pastki tarafdan ham ko'rishimiz mumkin. Lekin aktual, ya'ni kutilgandan ko'ra ko'proq chiqqan hisobiga yangilikka, ya'ni 1 minut qolgandan so'ng, ya'ni 1 minutdan so'ng ushbu yangilik natijalari chiqqan bo'lsa, yevro uchun salbiy bo'ladi. Sababi kutilgandan ko'ra ko'proq, ya'ni 0.25% dan, ya'ni yarim, ya'ni 0.25% ko'proq chiqqan hisobiga yevro uchun salbiy holat kuzatildi. Demak, neutral holda ham ko'rishimiz mumkin ushbu, ya'ni yevro uchun salbiy holatlari juda ham ko'p kuzatilgan. Bazada esa, ya'ni yevro uchun salbiy bo'lgan hisobi, ya'ni
Ushbu yangilikdan so'ng chiqqan yangiliklar, ya'ni trend davomiyligi uchun qilgan vazifalar. Ushbu yangilik, ya'ni helikopter holda umumiy piyaz, umumiy kontekst hisobini olgan holda ushbu yevro uchun salbiy chiqqan va helikopter vujudga kelgan. Model Seek Destroy 60-50 foiz aynan range va buzib yuborish holda, ya'ni holatda ko'rishimiz mumkin. Model Seek and Destroy IST tomonidan berilgan modellardan biri. Range holati yoki bo'lmasam helikopterdan so'ng yana ham range holatlarini kuzatishimiz mumkin. Classic buy day yoki sell day bo'lishi juda ham qiyin, aynan kunning ichi. Shuning hisobiga aynan bizda Seek and Destroy modeli ko'proq vujudga keladi. Shulardan iborat, ya'ni Daily Working News Day. Keyingi darslarda ko'rishguncha, hammaga omad.